O'tgan hayotimga ba'zan ich-ichimdan achinaman. Yaxshi bo'l deyishdi, yaxshi bo'ldim. Jim tur deyishdi, ovozimni ichimga yutdim. Sabr qil deyishdi, ichimda 1000 marta sinsam ham chidamli bo'ldim. Hech kimga og'irligimni solmaslikka harakat qildim. O'z dardimni ham odob bilan ko'tardim. Ko'z yoshimni boshqalar ko'rmasin deb o'zim artdim. Chegara qo'ymadim, yo'q deyishni o'rganmadim. Va eng og'iri shu bo'ldiki, yillar o'tib oxiriga kelganda aybdor ham, yomon ham o'zim bo'ldim. Sabr qilganim zaiflik bo'lib ko'rindi. Jimligim aybga chiqdi. Yaxshiligim esa qadrsizlandi. Shunda tushundimki, Alloh bergan ko'p umrimni zoyi ketkazibman. O'zim uchun yashamagan umrimga achinaman.